Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Mana bugun, Xudo xohlasa, 2025-yil 6-may. Oston kunimiz xayrli, barakali bo'lsa hammamizga. Xudo xohlasa, o'rtayapti og'alarimiz kelibdi, mostakil olamiz, mostakil bor ekan shu yerda deb mostakillarimizni ko'rdi. Sela barmoqda mostakilimizni oldi. 5 шпилька li, 6 akkumulyator, 75 likda. 1.30 1.80 kuzov kengligi. Bahasi 18 million, 18 million 500 ming so'm bo'ldi. Naqd plastik bo'ldi. Tabriklaymiz, og'a. Rozimisiz? Muomalamizni baholardan ko'nglingiz to'qmi? Xalqimizga, elatimizga tavsiyangizni? Kelaversinlarmi, ya boshqa kelsinlarmi? Rahmat sizga. Tabriklaymiz. Masakillarimizni ko'rsatib o'tamiz, ketgan masakillarimiz. Armada masakilimiz inan 6 akkumulyator, 1800 mingga, 1.30 1.80 kuzov kengligi, 1,5 tonnalik deb aytiladi. 5 dana шпилька li sho'rnameti bor, berasizlar, Xudo xohlasa. 19 milliondan sotib o'tirdik, naqd pul 18,5 million bo'ldi. Shitir ustida sanadilar. Xudo xohlasa, Qo'shko'pir o'rta yopa ketdi. Masakillarimiz ko'p. Kelib ko'rib xarid qilaverasizlar. Har xil turdagi assortimentlarimiz bor. Videomiz yoqqan bo'lsa, bir like, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz, azizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.